Кристофор Колумбны оғылы Диего Колумб құрген қасырына 32 миллион долларға ремонт іштарына алып орген. Бұ апа кем? Сауал тұғылады. Албатта, менің кетті қалам емес. Бір кечеге минимум 805 доллар төлейсіз. Оқ атар құралдан оқ атқан ва Джанни Версачи шүйерге еқілген, оны баданы мана шүйерде еткен. Hech qachon modani orqasidan yugurishga harakat qilmanglar. Undan ko'ra o'zingizda kiyimga bo'lgan yaxshi didni shakllantirishga harakat qilinglar. Gianni Versace, italiyalik modeler. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Tabek TV kanaliga va Gianni Versace'ni Miami'dagi uyiga, Florida shtati, Amerika Qo'shma Shtatlariga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali sizlarga Gianni Versace haqida aytib beraman va ularni afsonaviy uylar haqida. Bu uy Kristofor Kolumbga, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarini ochgan insonning o'g'liga qanaqa aloqasi bor? Bu uy o'z vaqtida qanchaga qurilgan va qanchaga sotilgan? Aynan Gianni Versacega. Qaysi mega yulduzlar o'z vaqtida bu yerda yashashgan? Hozirgi narx-navo, ya'ni agarda bu yerdagi mehmonxona va restoranga kirmoqchi bo'lsangiz va Gianni Versacheni qayerda otib ketishgan, ularni hammasini mana shu video orqali bugun birgalikda ko'ramiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz va oldindan bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Boshladik. 1930-yilda Golden Freeman tomonidan qurilgan edi. Golden Freeman o'sha paytda juda boy oiladan edi. Uni dadasi Standard Oil kompaniyasiga qarashli juda katta joy bo'lgan, chunki bilasizlar, Standard Oil Rockefeller kompaniyasi bo'lgan. 27 yoshida bu tadbirkor tushundiki, o'zini o'sha otasini kompaniyasida, otasi ham demak neft bo'yicha katta magnat bo'lgan, u yerda arxitektor bo'lib ishlagisi kelmagan va hamma ishni tashab dunyo kezgan. Ko'plab davlatlarda bo'lgan va kunlardan bir kun u Dominikan Respublikasiga borgan va u yerda Amerikani o'z vaqtida ochgan inson Kristofor Kolumbni o'g'li Diego Kolumb qurgan qasrni Alcazar de Colonnani ko'rib qoladi va o'ziga bir niyat qiladiki, o'zini uyiga Miami'ga kelgan paytda xuddi shunaqa qasrni o'zi uchun quradi va 1930-yilda ushbu qasrni u quradi. Lekin bu yerda ko'p yashamaydi va 1937-yilda u o'tib ketgandan keyin, Freeman o'tib ketgandan keyin bu uyni Jack Amsterdam degan odam sotib oladi va keyinchalik bu uy ko'p marotaba boshqatdan sotiladi. U boy odamdan bu boy odamga. Lekin 1992-yilda bu uyni o'sha paytda dunyoning eng mashhur asli italiyalik kelib chiqishi modeler Gianni Versace sotib oladi. Demak, narx-navo qanaqa bo'lgan? O'sha paytda 1930-yilda ushbu uy qurilganda 100 ming dollar pul ketgan, lekin Gianni Versace bu yerda joylashgan restoranini 3 million dollarga, a tipadagi, demak, mehmonxonani 4 million dollarga sotib olgan. Bu yerga esa 32 million dollarga remont ishlarini olib borgan. Chunki bu yerdagi interyer nihoyatda zo'r, nihoyatda chiroyli. Har safar Gianni Versace o'zini mahsulotlarida aynan mana shu opani boshlarini ishlatishga harakat qiladi. E'tibor beringlar. Bu opa kim? Savol tug'iladi. Albatta, mening katta xolam emas. Bu opa qadimgi Yunonistonni, ya'ni Gretsiyani afsonalarini agarda o'qigan bo'lsanglar, maktabda xuddi menga o'xshab 7-sinf programmasida bu Gargona Meduzasini kallasi. Gargona kim bo'lgan? Shunaqa sochlarining o'rniga tirik ilonlar bo'lgan va unga qaragan inson hamisha toshkalan qolardi. Gianni Versacedan so'rashgan, nima uchun hamisha shu opani boshni ishlatasiz har safar barcha mahsulotlaringizda deganda u javob bergan. Gargona yulduzi bir tomondan vahshiylik, ikkinchi tomondan oddiylikni bildiradi. Shuning uchun. Demak, Gianni Versace ushbu uyni 92-yilda sotib olgandan keyin uni mashhur do'stlari bu yerga kelib yashashni boshlaydi. Ulardan Elton John, Prince, Madonna, Sting va keyinchalik
bu xonalarda yashash uchun agar kimdir yashamoqchi bo'lsa, ayniqsa Elton John yoki Madonnani fanatlari bo'lsa, katta-katta pullar to'lab, aynan mana shu mehmonxonada, aynan shu nomerlarda yashashga harakat qilishardi. Gianni Versace'da hammasi zo'r edi. O'z vaqtida u bilasizlar 70-yillarning oxirida, demak, moda bo'yicha revolyutsiya qilgan butun dunyoda. U nafaqatgina kiyimlar, balkim duhi, hattoki uy jihozlarini ham chiqargan edi. Juda didlari zo'r edi. Chunki oyisidan unga shu narsa kelgandi. Mana hozirda bilasizlar, sinusi bor Donatello Versace. Hozirda bu uyni Burton White sotib olgan millioner va aqlli tadbirkor bo'lganligi uchun o'zi bu yerda yashamaydi. Chunki hamma turistlar kelib bu yerga rasm uchgani keladi, albatta bu yerda u yashamaydi. Birinchi qavat restoran. Agarda bu yerga kirib ovqatlanmoqchi bo'lsangiz, odam boshiga o'rtacha $200 ketadi. Bu spirtli ichimliklar ichmasangiz. Agarda mehmonxonada qoladigan bo'lsangiz, bir kechaga minimum $805 to'laysiz. Albatta Gianni Versace o'zini orzusidagi uyini shu yerni o'zida yaratgan. Lekin uncha ko'p bu yerga yashashga ulgurmagan. Nima uchun? Chunki 1997-yilda 15-iyulda u 50 yoshda bo'lgan paytda ertalab yugurishdan qaytayotgan paytda u shu tomondan kelayotgan edi va o'zini uyini mana shu zinasidan ko'tarilayotgan paytda taxminan mana shu yerda. Bu yerda uni qotili Andrew Cunanan kutib turgan. Serial ubitsa maniak buni oldin 4 ta butun Amerikani eng mashhur va eng boy odamlarni o'ldirgan edi va 5-chi bo'lib Gianni Versace edi. Uni shundoq unga shunday qilib o'sha o'q otar quroldan o'q otgan va Gianni Versace shu yerga yiqilgan, uni badani mana shu yerda yotgan. Shu yerda. Afsuski politsiya kelganda qotilni ushlashga ulgurishmagan, uni orqasidan atrofdagi odamlar yugurgan, hech kim uni ushlamagan. U bu yoqqa qarab qochgan plyajga qarab va keyinchalik bu hodisadan keyin uni uyini topishgan politsiya xodimlari va uyini o'rab qo'yishgan. Demak, uyi karabilni ichida edi o'sha plyajda va uyiga yaqinlashayotgan paytda Andrew Cunanan o'zini o'zi otib qo'yadi. Va shuning uchun haligacha hech kim bilmaydi, nima uchun bundan oldin o'sha 4 ta mashhur odamni o'ldirgan, nima uchun Gianni Versace'ni o'ldirgan, lekin hamma hayron qolgan, nima uchun hech qanaqa xat qoldirmagan. Balkim qoldirgandir ham. Buni hozir biz bilmaymiz va politsiyaning hisobotlarida yo'q. Chunki Andrew Cunanan juda mashhur bo'lgisi kelgan. 27 yoshida vafot etgan, o'zini o'zi o'ldirgan. Uni maqsadlaridan biri har tomonlama qanaqa holatda bo'lmasa ham mashhur bo'lish edi. Ingliz tilida famous degan so'z bor. Lekin famous degani bu mashhur degan, lekin infamous degan so'z bor. Yomon tomonlama mashhur bo'lish. Va Andrew Cunanan yomon tomonlama bo'lsa ham mashhur bo'lishga tayyor edi. Va shuning uchun ham Gianni Versace'ni shu yerda o'ldirib ketgan. Mana shunda. Hurmatli do'stlar, sizlarga Gianni Versace'ni brendi yoqadimi yoki yo'qmi? Shaxsan menga juda ham yoqadi. Agar yoqadigan bo'lsa, iltimos ushbu videoning tagida kommentariy tarzida men javoblaringizni kutib qolaman. Ya'ni agarda ushbu brend sizlarga yoqsa, demak, ha. Agarda yoqmasa, yo'q. Va albatta sizlar bilan aynan kommentariylar orqali gaplashishga harakat qilamiz. Kelishdingizmi? Umid qilaman, mana shu uy sizga yoqdi va bugungi video ham sizga albatta yoqdi. Videoning oxirida Gianni Versace'ning gaplari bilan tugatmoqchi edim. U o'z vaqtida shunday degandi. Moda nihoyatda o'zgaruvchan, lekin odamni yaxshi dedi, hech qachon o'zgarmaydi. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi 2 ta kanal bor. Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlar tomosha qilishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimning ilk namunalarini tomosha qilishingiz mumkin. Va bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lish hozircha bepul va ushbu videoning tagida shunday qizil tugmacha bor, agar o'shani bosib qo'ysanglar, sizlar mani kanalimga obuna bo'lishingiz mumkin. Ushbu qizil tugmachaning ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Shundoqini bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Miami'da joylashgan Gianni Versace'ning uyida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.